Assalomu alaykum. Hormali, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Biz Sarakulkadagi obyektimizni tugatdik. Hop, bularga umumiy hisobda ko'rishinglar mumkin, 15 dona kamera qo'yildi. Va bularga umumiy 32 talik miya qo'yib berganmiz. 7632 modelidan. Bitta ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Hop. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi, bemalol ishlarni hal qilib bera olamiz. Konsultatsiyalarni ham, narx-navo bo'yicha ma'lumot ham beramiz. И bularga kronштейн o'rniga biz zo'r variantdan foydalanganmiz. Telefon qilinglar, aloqaga chiqsanglar, o'zimiz konsultatsiyasini beramiz. 90 033 31 38. Hammanglarni bizlarni kuzatib borayotganingiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.